Last night, all I think about is you. Don't stop, baby, you come on. Hatto obunachilarimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida Ayurtga do'konimizga 170lik bo'lgan alligator lentali дробилка larimiz yetib keldi. Pichoqlari ko'plik bo'ladi buni. Hozir bular to'liq обзор qilamiz. Sizlar bundan kanalimizga bitta layk bosasizlar, obuna bosasizlar va kommentariyaga o'tib omad so'zini yozasizlar va narx so'zini yozsalaring, narxini ham kommentariyada aytib o'tib ketamiz. Unda birinchi bo'lib tanishtirib o'tib ketamiz. Akalar, lentani ko'rishlar mumkin. Lentasi ancha ham uzun. 1,5 metrlik oldingi alligator дробилка larimiz ancha ham uzun qilib ishlangan, akalar. Keyin lentasi ancha baquvvat qilib ishlangan, akalar bu. Pichoqlarni ko'rishlar mumkin, pichoqlari juda ham ko'p, akalar, bu yerda pichog'i. Oldi pichog'ini o'zi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ta deb bo'ladi va 7 ta bu tomondan 5 ta bo'ladi. Ya'ni 35 ta pichoqli bo'ladi, akalar. Ba'zidagi 13 ta bo'ladi, lekin buniki 35 talik bo'ladi, akalar. Oldi pichoqlar, orqa pichoqlari ham печать li bo'ladi mana. Печать i bor, akalar, ko'rishlar mumkin. Mana bu yerda печать bor, ya'ni qalin bu. Uncha-munchaga sinib yoki uzilib ketmaydi, akalar. Buni ham ikkita скорость i bor, ya'ni tez sekin 2 sant, 4 santlik скорость lar bilan joylashgan bo'ladi, akalar. Keyin oldidagi дробилка pichog'i ko'rishlar mumkin, ancha qalin, akalar. Bu ham uncha-munchaga sinib ketmaydi. Mana bu yerda o'zini yana tortib oladigan vallari yechib joylashgan, akalar. Keyingisi, ya'ni eng asosiy narsasi buni yuragini tanishtirib o'tib ketamiz. Yuragi, akalar, ko'rishlar mumkin, Rubindiki juda katta bo'ladi motor, juda katta misli motorni joylashgan, akalar, mana ko'rishlar mumkin, hozir ko'rsatamiz. 6,5 kilovat, akalar. Nima deyapti? 6,5 kilovat tepasida to'y ko'rsatadigan datchiklarigacha bor. Оборот i o'ta baland, akalar, оборот i. 3000 dan ancha ham baland оборот li bo'ladi. Shu дробилка uchun ishlab chiqarilgan motor bo'ladi, akalar bu. Motorlari ham ancha baquvvat, akalar, buni soli cheklanmagan. Narxni shu kommentariyaga o'tib omad va narx deb yozib ketadigan bo'lsalaring yoki telefon nomerlar 92 bilan 851 68 center nomerlari bilan bog'lanadigan bo'lsalaring, narxlarni tanishtirib o'tib ketamiz, akalar. Vodiy va voha bo'ylab va Toshkentgacha bo'lgan доставка lar bepul, akalar, ichida bo'ladi men aytgan narxlarni. Soni cheklanmagan, bemalol kelib xarid qilib olishingiz mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Marg'ilon shahri, Marg'ilon центр dan 500 metr kirganda, akalar, soliq va hokimiyatni oldida bo'ladi, akalar. Bundan tashqari universal дробилка lar va universal самодельный дробилка lar va oddiy jodlardan ham yetib kelgan, akalar. Bemalol telefon nomerlar 92 bilan 851 68 center nomerlariga bog'lanishlari mumkin. Albatta eslatib o'tdim, akalar. Eng asosiysi, layk bosasizlar, omad deb yozasizlar kommentariyaga va narx deb yozasizlar va obuna bo'lasizlar, eng asosiysi, akalar. Kanalimizni 99% odam obuna bo'lmasdan kuzatar ekan, akalar. Bu degani, masalan, 100 ta odam ko'rsa, uning 99 tasi obuna bo'lmaydi ekan, akalar. Bitta bitta obuna bo'laveramiz. Obuna bo'lish tekin, akalar, sizlardan hech kim pul talab qilmaydi. Obuna bo'lish bepul. Bu bizni kanalimizni rivojlanishga o'z hissalarini qo'shasizlar va meni shunday videolar olishga motivatsiya beradi, akalar, obuna bo'lsalaring. Obuna bo'lib ketishni unutmanglar, akalar. Joninglar sog' bo'lsin. Tomosha uchun rahmat.